Assalomu alaykum hammaga, jigarlar. Men o'zimni shaxsiy konkursimni boshladim. Konkursda qatnashmoqchi bo'lganlar mana shu videoning kommentariyasida ссылка qadab qo'yganman. O'sha ссылка orqali Telegramga o'tasizlar va qadab qo'yilgan post orqali kanallarga obuna bo'lib, konkursda qatnashish tugmasini bosasiz va 10 noyabr kuni g'oliblarni aniqlaymiz. Hammaga omad. Assalomu alaykum hammaga, jigarlar. Men o'zimni shaxsiy konkursimni boshladim. Konkursda qatnashmoqchi bo'lganlar mana shu videoning kommentariyasida ссылка qadab qo'yganman. O'sha ссылка orqali Telegramga o'tasizlar va qadab qo'yilgan post orqali kanallarga obuna bo'lib, konkursda qatnashish tugmasini bosasiz va 10 noyabr kuni g'oliblarni aniqlaymiz. Hammaga omad. Assalomu alaykum hammaga, jigarlar. Men o'zimni shaxsiy konkursimni boshladim. Konkursda qatnashmoqchi bo'lganlar mana shu videoning kommentariyasida ссылка qadab qo'yganman. O'sha ссылка orqali Telegramga o'tasizlar va qadab qo'yilgan post orqali kanallarga obuna bo'lib, konkursda qatnashish tugmasini bosasiz va 10 noyabr kuni g'oliblarni aniqlaymiz. Hammaga omad.